Ёлк сейчас. Assalomu alaykum. Niyatlarımız bu ki yani 2020 yılındaki koronavirüs ile bu yıl 2020 yılındaki yok olup gitsin. Her bir insan 2021 yılında her günü özünü omadidan, vaqtidan, quvonchidan faxrlanib yurish nasib qilsin hamma. Assalomu alaykum. Kelayotgan yangilaringiz mubarak bo'lsin. Bir daqiqa mumkinmi? Yangi yil sovg'asi loyihasi ishtirokchisiga aylandingizlar. Savol beramiz. Topsalaringizga bepul sovg'alarimiz bo'ldi. Oddiy savollar. Mana qaranglar. Shunday insonlar bo'lki, otni ham, filni ham ikkita barmoqda ko'taradi. Shahonchi. Haqiqatan ham bitta topdilar. Gap yo'q. Kimdir shov berdi? Ha, shov berdi. Sizlar birga olasiz. Marhamat, albaraka chiriliklardan sovg'a. Xo'sh, gapirishga ulgurmaganlar 2021 yilga niyatlar, tilaklar bormi? Niyatlarımız bu ki yani 2020 yılındaki koronavirüs ile bu yıl 2020 yılındaki yok olup gitsin. Şu ahol zişle gelmeli geç, ahol köpeği işte, amacıyla can bölüp bayramların ki kütlerin ki kafiyatı ötkazaylık. Hayır, sıla gelmem yani gelin bu da gibisin, yakışık kütü bulunla. Ol bedamız, topsalarız, bir pulsa okuladığımız bu. Hoş, bana kadarıyla. İnsonda, şundayı nasıl bol ki, iki matta bir pul verilirdi, üçüncü matta sotu buladı, değil mi bu? Apamız yaxshi biladiganlar, marhamat apajon. Ko'chmas mulk agentligi tomonidan sovg'amiz 2020 yil haqidagi fikringiz va 2021 yilga tilaklaringiz. 2020 yil ozgina shu virus, koronavirus ko'pchilikka qiyin keldi. Xudo xolasa 2021 yil hech kim kasal bo'lmasin, hech kim yaqinlari kasal bo'lmasin. Sog'-salomat, hammani omadini bersin. Har bir inson 2021 yilda har kuni o'zini omadidan, baxtidan, quvonchidan faxrlanib yurish nasib qilsin hamma. Ilo, akajon yaxshi niyatlaringiz uchun sizga ham rahmat. Yangi yilni yaxshi kutib olinglar. Savolimiz bo'ldi qizlarga. Haydovchi mas'uliyatlari qanday bo'ladi? Haydovchi mas'uliyatlari endi aytsangiz, yo'l harakati qoidasiga rioya qilish birinchidan bu. Ikkinchidan shu fuqarolarni misollanib yo'l harakati avtomashina aylanadigan payt fuqarolarni xavfsizligini shu ta'minlash, yana agar odam bo'lsa shularni xavfsizligiga javobgar deb o'ylayman. Haydovchi hammasiga javobgar bo'lishi kerak. Sizlarga ham rioya qilish. O'sha qoidalarga rioya qilgan holda rioya qilib harakat qilish kerak. Agar qoidaga rioya qilmasa u o'zi qaraysan, yo'l harakati qoidalariga buzilsa bu avtohalokatlarga olib kelishi mumkin. Bir inson umrini qazon qilishi mumkin, bevaqt misol vafot qilishi mumkin. Mana shu majburiyatni o'ylayman qilish kerak. Я не могу. Здравствуйте. Здравствуйте.
Davlat yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan tayyorlangan men taqdim etaman. Bugungi ishlaringiz omad, yangi yildan yaxshi o'tkazing. Salomat bo'ling. Salomat. Yilingiz omon bo'lsin. Chest. Sog' bo'ling. Ayli salomat. Tajob. Al. Tamam, kendinden merhaba. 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 Yoniga tur, nima ismin kim edi? Muhrimni yoniga tur, hamsamda albomni. Akurasi. Kameraga to. Tama soringa osi bu. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Opa, yaxshimisizlar? Xo'sh, yangi yil sovg'asi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Savol beramiz, topsalaringiz bepul sovg'aladingiz bu. Aylimi? Xo'sh, qarang, shuna odamlar borki, ular filni ham, otni ham bemalol ko'tara oladi. Kim ular? Filni, otni bemalol ko'taradi, bir qo'lda. Yoki ikkita barmoqda ko'taradi. Kim ular? Inson, shuna odamlar borki. Shuna odamlar borki, mana qarang, filni ham, otni ham ikkita barmoqda ko'taradi. Kim ular? Yo'q. Yordamlashamiz. Yordamlashamiz, mana sport turida ko'tarishadi ular. Qaysidir sport turida ko'tarishadi. Juda ham oson. O'tirgan joyda ko'tarishadi. O'tirib turib ko'taradi. Ana bu gantellarni ko'taradi. Yo'q. Fil bilan otni ko'tara olmaydi ular. Ikkita barmoqda ko'taradi deyapman. Shu. Ha, keling, sizga savolni o'zgartiramiz. Yaxshi ovqat pishirasizmi? Qanaqa ovqat tayyorlaganda, ovqat emas, yegulik qancha tuz solsangiz ham shu bo'lmaydi. Qaysi yegulikni tayyorlaganda qancha tuz solsangiz ham shu bo'lmaydi. Qaranglar, pajon. Qaysi yegulikni tayyorlayotganda qancha tuz solsangiz ham shu bo'lmaydi. Popkorn? Yo'q, popkorn tuz solib bo'lmaydi-ku. Salyanka. Yo, salyanka ham shu yerda o'lib ketadi. Ovqat pishirish kerak. Salyon? Ha, keringlar, sizlarga oxirgisi yana bitta imkoniyat beramiz. Bo'lmaydi, tuxum. Tuxum qaynatganda siz qancha tuz solasiz ham shu yerda o'lib ketmaydi, qobiqdan kirmaydi-ku. Uchinchisi bo'lmaydi. Uchinchisi, oxirgisi topsalar sovg'alarimiz bor. Ya,
Shunday narsa bor, insonda 2 marta bepul beriladi, 3-chi marta sotib oladi. 2 marta insonga bepul beriladi, 3-chi marta sotib oladi. Sovist. Yo'q. Belchu, anova pochka? Yo'q. Ikkita bo'ladi. Yo'q. Yaxshiroq o'ylanglar, yoshligidan hammada bo'ladi. Ismi? Ismas insonda bo'ladigan narsa. 2 marta bepul beriladi, 3-chi marta sotib oladi. Ha, albatta. Возможно шанс. Mana qaranglar, yana yaqinlasa tana a'zosi insonni to'kiladi, keyin o'rnatasizlar. Soch. Yo'q. Soch kamil ham to'kilmaydi. Yo'q. Tirnoqmi? Yo'q. Tirnoqam esa beradi. Ne. Shunchalik qiyinmi? 2 marta bepul beradi, 3-chi marta o'zingiz sotib olasiz 3-chi marta. Doktorlarga qatnaymiz o'sha uchun biz. Qaysi doktorlar bu? Yo'q, qaysi doktorlar bu? Ey, xayriya. Shuncha yaqin keldik. Qay, xafa bo'lmanglar. Ana bu Atlanta kiyim-kechak do'konidan sovg'a. Yangi yilni yaxshi kutib olinglar. Qo'yish, bundan tilaklaringiz bormi? Yangi yilga. Ana javob to'plash ishlarini tilaklarni so'rab qo'ying. Hamma go'ma tilayman. Salom. Nima, niyatingizga masalan hammasi zuvat chiqsin. Очень желаю всем счастья, здоровья, чтобы все ваши мечты сбылись. Все прекрасно в новом году. Спасибо большое за подарок. Yangi sovg'asi loyihasiga ishtirok etsangiz, savol beramiz, topsalaringiz homiylarimiz tomonidan bepul sovg'alar bor. Lazon. Savollar. Oddiy savollar, faqat shunchaki logistika o'ylab ko'ringlar. Mana qaranglar. Qanday idishga qancha suv solsa ham to'lmaydi. Teşekkür ederim sizlere. Hayır ya. Oddiy shunchaki o'ylash kerak, unaqa qiyin savollar yo'q. Marhamat, albarakat shirinliklar tomonidan sovg'amiz. Bir marta tort sotib olganmisizlar albarakatdan? Tortlar haqida fikrlaringiz qanday, yaxshi? Yaxshi. 2021 yilga niyatlaringiz, tilaklaringiz? 2021 yilga hammaga sog'lik tilayman. Birinchidan, sog'omon bo'lsin prezidentimiz, omon bo'lsinlar. Davlatimiz ana shunda gullab yashnasin bolalar. Rahmat. Yangi yilni yaxshi kutib olinglar. Salomat bo'ling.